Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Mana bu yerimizga hozir biz chiroyli taxmonlarimizni boshladik. O'stonovka jarayonini. Inshaalloh bo'lgandan keyin bitta obzor qilamiz. Hurmatli klientlar, hurmatli bizni kuzatuvchilar, mana boshlagan ishimizni o'z nihoyasiga yetkazdik. Ikkita shkafimiz, bir tomoni onaxonga, bir tomoni otaxonga chiroyli qilib o'rnatib berdik. Do'stlar, mana ko'rib turganimizdek shkaflarimizni joy-joyiga o'rnatib bitirib oldik. Xudo xolasa pastlariga ikki tomoniga ham bir xil dizaynda qilib aladonlarimizni qilib berdik. Ichki kiyimlar qo'ygani, chap tomonimizga polkalik qilib berdik. Polkaga endi ixtiyoriy, majburiy taglanadigan ustozlar taglab qo'yilaveradi. Bemalol hop. O'rtamizda shkafimiz, bemalol vishilga inadigan ustozlar qo'yib, tepaga dokumentlarga kichkinagina sevcha, yoniga yana shunga o'xshagan muhim veshiklar taklagan. Pastga parazat qo'ygani joy qildik. Ko'rib turganingizdek ajoyib chiroyli ko'rinishda. Hop, bu tomonimizdan xuddi shunday bir xil ravishda tortmalarni berdik. Chiroyli qilib polkalarimiz hop bir xil polga joylashgan. Ko'rib turganingizdek bemalol veshiklar bo'linadi. Hop, o'rtada bu tomonda endi onaxonga veshiklar berganmiz. Mana ko'rib turganingizdek bo'yni ham bitta balandroq qildik. Lishbi ustoshimiz taklanib qolmasligi uchun pastiga payzallarni qo'ygani joyimiz bor. Bemalol xudo xolasa klientimiz ham mamnun inshaalloh degan umiddamiz. Kimga shunaqangi taxmon o'rin joylar bo'lsa, bemalol pastga yozilgan nomerlarga aloqaga chiqishingiz mumkin. Inshaalloh ko'ngildagidek qilib yasab berishga harakat qilamiz. Sizlardan podpishka YouTube kanalimizga podpiska bo'lib qo'yinglar. Qolgan kanallarimizni ham chekkasini pastga yozib qoldiramiz. Hammaga omad, podpiska qilishni to'xtamanglar, xizmat qilishni to'xtamaymiz.